Ustozlarga ehtirom sifatida bir she'r qoralaganman. Shuni ijro qilib beraman e'tiborlaringizga. Sirli yulduzlar. Shamning shu'lasidan yorishmay ko'nglim, samon yo'llaridan izlayman najot, Zuhro yulduzidan topolmay taskin, undan-da yorqinini qo'msayman faqat. Samovat siridan emasman voqif, yulduzlar sharhiga ojizman biroz, nurli manzillarga tikkanman ko'zni, ko'ngil istagiga yo'qdir e'tiroz. Sirli yulduzlarning yorqin jilosi mavhum tilsimotdek chorlar o'ziga, yettita olamning ilmin istagi, ehtiyoj sezaman ustoz so'ziga. Ma'rifat ziyosi nur berib dilga, sirli sinoatlar bo'lganda ma'lum, samoviy yulduzni nomma-nom aytsam, bariga sababchi ustoz muallim. E'tiborlar uchun katta rahmat.